Ko'pchilik o'quvchilar ingliz tilida osonroq bo'lgan filmlarni, seriallarni ko'rish xohlaydi. Hozir men sizlarga mana shu oson, unchalik tushunish qiyin bo'lmagan seriallarni ro'yxatini aytaman, kinolarni. Birinchi kinodan boshlaymiz. Bu Harry Potter. Harry Potter unaqa qiyin emas tushunish. Uni ko'rib bemalol tushunsa bo'ladi. Ikkinchisi bu Friends degan serial. Bu serial va bu beginner va elementary darajadagilar uchun ham osonlik qiladi. Va uchinchi serial bu Office degan serial. Juda ham prikolni, juda ham nima deydi, odam kayfiyatini ko'taradigan kulgili serial. Va hozir endi oxirida bitta bonus sifatida sizlarga aytaman. Buni men hozir ko'ryapman. O'zim shu serialni Peaky Blinders degan serial. Lekin buni tushunish sal qiyinroq. Ingliz tilida juda ham tez gapiradi. Va Sherlock Holmes ham ingliz tilidagi versiyasini ko'rsanglar, u ham ozgina qiyinroq. Shu filmlar sizlarga yoqqan bo'lsa yoki mash filmlarni ko'rgan bo'lsanglar, kommentariyada yozinglar va profilga podpiska qilishni unutmanglar.